Bular tushirib oldik va nihoyat yemni yeyishdi, qarang ularni. Mashalloh. Yomon yeyapti. Bo'ldi. Maza qilyapti ular. Jiddiy kech qoldik, lekin baribir svet qildik, hurmatli yo'lar. Sababi to'rttasini tushirib qo'yishdi. Hatto ikkitasiga bo'lsa ham svet qildik. Hammaga assalomu alaykum. Sanjirbek Uskanal hurmatli obunachilari. Mana bugun haftaning hurmatli yo'lar, dushanba kuni 13 oktyabr 2025 yil biz Farg'ona viloyati Buvayda tumani Yangi Qo'rg'on shaharchasi Cho'nbosh Qo'ng'irot mahallasidamiz. Ya'niki Sanjirbek firmasiga kelganmiz. Buqalarni qarang, jonivorlarni. Mashalloh. O'ta yorib buqalardan kelgan. Shular haqida chiroyli qabul qilib beramiz. Ekranning o'ng tomonida podpisatsiya tugmachasini bosib obuna bo'lib qo'ysanglar, Orqasi bilan kiradi. Borayotgan videolar Orqasi bilan kirasiz, orqasi bilan. Muyassar o'zi. O'sha Hurmatli bir akalar, yaxshi oldimi? Sanjarbek firmasida bilasizlar, qanaqa mollar keladi. Har doimgidek shijoati o'ta baland zo'rlaridan keladi. Bugun ham xuddi mana shunaqalardan. Tushganda ko'rasiz, xudo xolasa mollarni. Hayda. Tushganda o'zingiz baho berasiz. Qorbek, assalomu alaykum. Salovat bo'ling. Sanjarbek aka, Kayfiyat yaxshimi? uzr, to'rttasiga kech qoldik. Mayli, kechdan ko'ra kech. Yaxshi oldingizmi? Zo'r, o'zi Kayfiyat qalaysiz? qanday? Allohga shukr. Obunachilarga ham assalomu alaykum. Ey rahmat. Vızza vızza kelishaveradi. Charchami? Davomi juda ko'p. Xudo Har xohlasa doim- biz har doim- harakatda. Aka, kechirasiz. Har doimgidek pilminnoy Zo'ridan. zo'ridan, a? Zo'ridan. Uzuqlardan. Nomer birlaridan. Xudo xolasa. Eng zo'rini aytaymi? Narxi yo'lida. Narxi yo'lidami? Narxi cho'nchak bob, hamyonbop, ro'zg'orbob. Bo'ldi. Hozir demak sekin bir Sifatiga endi biz maqtagan bilan Allohning mahluqoti to'ppa to'g'ri. o'zlari baho berishib, like bosishib, obunachilarimiz O'zi Sanjarbekka Qo'llab-quvvatlab. sizdan olib ketgan insonlar yana kelasi yilga yoki qo'shnisini yetalab kelyapti-yu. Albatta, xudo Sababi xohlasa. uyida rezultat bo'lyapti. Albatta. Bitta xirmon ko'targanda qopni kattasini ko'taryapti. To'ppa to'g'ri. Inshaalloh bu Xudo mollarni xohlasa. olib ketgan ham shunaqa bo'lsin. Xudo ilohim. Xudo xohlasa. Allohu akbar. Allohu Aytganingiz akbar. kelsin. Hammamizga. Hammamizga nasib qilsin. Loyim. Ana. Hozir mollarni O trap olasizlar ekan, trap yo'q ekan. Mashinadan tushishini shunday kirib olsin, boshlaymiz. Bo'ldi. O'chirib Ichida turing. bor ekan. Bismillahirrohmanirrohim. Boshlandi akalar, xudo xolasa. Voy jonivorlar, tushishlar Nomer birlarda, boshlandi. nomer 1. Eng chempionlaridan xudo xolasa kelish boshlandi. Ana sizga polvonligini ayting bular aka, polvonligini, mollar polvonligini. Manzilini qaytarib qo'yay. Farg'ona viloyati Buvayda tumani Yangi Qo'rg'on shaharchasi Cho'nbosh Qo'ng'irot mahallasi. Sanjarbek firmalari nomerlar ekranda bo'ladi. Sanamiz 13 oktyabr 2025 yilgi bomba narxlar bor. 150 bosh akalar, 150 bosh bugun masla buqalar bilan sizlar bilan xudo xolasa yorug' jahonda ko'rishyapmiz mana. Ular qarang polvonligini aka. Voydod degan ishlar bo'ladi bugun xudo xolasa. Bu aka yomoni bular a. Hammasi zo'r Xudo xudo xohlasa. xohlasa. Hammasi sog'lom. Bugun bir bombalar bombalar qilar ekanmiz. Xudo xohlasa, xudo xohlasa obunachilarimiz kelishaveradi. Aha. Xohlagan pullariga bor. Xohlagan pullariga Ha, bormi? Qimmat, qimmat emas. Bo'ldi. Eng zo'r joyi arzon. Xudo xohlasa. Xohlasani avlikolari mana ichida. Ichida? Uchta, ha, mana Mana pandalardan ko'rsatib qo'ying. Haqiqiy nomer 1 buqalar. Bugun Mana bir bomba anguslar. bo'lsin. Nima bo'lsa bo'lsin. Anguslar ko'rsatib qo'ying. Shu. Sortiga, zotiga. Ha, baraka, mana qarang aka. Ana. Yuruviga necha yuruviga deydi-yu. Turuvlariga deydi, turuvlariga. Nagi mashinani tushirib olamizmi? Nagisini tushirib Ketdik, olamiz. keyin qolgan ma'lumotlar beramiz. Ikkinchi mashinamiz ham va nihoyat yetib keldi akalar, xudo xolasa. Uni qarang, buqalarni kelishini yondirishga bo'lyapti bu yog'i. Voy mashalloh. Hamma hammamizga nasib qilsin. Bu mollar o'tga emas, sutda cho'milgan mollar ekan bular. Polvonligini ko'ryapsizmi, polvonligini? Voydat deyaveradigan buqalar-u. Sana esdan chiqmasin, sana. 13 oktyabr 2025 yil. Hozir tushirib olganimizdan keyin hamma ma'lumotlar beriladi. Yo'lda charchoq holatda mana shunaqa kelyapti. Bir kun, ikki kundan keyin yana hali ko'rasiz bular qanaqa holatga keladi. Voy voy. Jonlaring sog' bo'lsin degan buqalar mana shular bo'ladi aka. O'zi bilasizlar, mana necha yildan beri Sanjarbek aka bilan shu yerda video qo'yamiz, boshqa qilamiz. Qanaqa bonlar keladi, qanaqa yo'q. O'zinglar o'zi shunday bahoni berib ko'rasiz aka. Har doimgidek Sanjarbek aka firmasida племенной o'ziga nima deydi? Ishonadigan buqalar keladi. Tonnaga yuguraman degan. Demak, съёмка mizni boshladik endi. Chopilab anaqa qilasizmi? Yo'q, чётко. Boshladikmi? Ketdik unda. Sanjarbek aka. Buqalar Boshladik unda biz. ko'rsataverasiz. Obunachilarimiz ana yeb ichishlarini O'tga yugurganini qarang, uni o'tga. Jonivorlarni shunday Voy ko'rsatib voy, qo'ying. Orqalarni yaxshi ko'rsatib oladi ekan mana. Ha, Asal bunaqa bizga ko'rsatib qo'ying. bo'ldi. Bular qarang. Haqiqatdan aka, mollarni qarang, charchoqdagi mollar hozircha hali Sanjarbek aka bilan gaplashuvdik. Ha, Sanjarbek aka, shu qo'ng'irlar haqida. Qo'ng'irlar haligi ko'k anguslarimiz bor-u. Aha. Shuni qo'ng'ir anguslarda bular. Shh. Qarang. Qo'ng'irlar o'ta baquvvat kelyapti. O'ta baquvvat kelyapti. Qarang jonivorlarni. Shunaqa Bitta- baquvvat mollar bitta- kelyapti. Bitta nechta bor? 5 ta bor ekan. 5 ta bormikan? Ikkita talg'iri, Mana ikkita qo'ng'iri, ha. targ'ildi, qarang, baquvvat. Bitta ko'rsatib qo'ying shuni ham. Qoch turgin. Orqadan Mana qarang. qarang. O'ta baquvvatda Bu qarang. eslaysizmi? Haligi Qaysi? 45 millionga 3 ta beruvdik birovga o'tgan yili. Yo'q, Bitta eslolmadim. obunachimizga ko'kidan. Ha, ko'kni bilaman. O'sha Ha. bittasi 45 ga sotishdi. Yo'g'i? Ha. Mashalloh. Barakasini bersin. Og'abek, Bittasini 45 ga sotadi desak, hazillashyapsizmi deganlar bor edi kommentariyada. to'ppa to'g'ri. Uchala ko'kda o'sha burchakka taqib olib съёмка qilganmiz, bilasizmi? Xuddi shunday. Отдельно qilib, ha? Bo'ldi, shunday. Endi esladim endi. Voy Qarasan, jonivorlar, jonivorlar. Xullas, akalar, ko'rdinglar. Sanani qayta-qayta aytdim, 13-oktyabr. Bugun Maslamonlar bilan Aberdin Angusi tuxum boshlaridan xudo xolasa mana sizga o'zingiz boqib bir maza qilaman degan jonivorlar mana shular bo'ladi. Sanjarbek aka, Labbay. Boshidan hozir, ha, mayli, o'rtada qilamiz. Ikkita qo'ng'irlarni ham съёмка ko'rsatib qo'yamiz. Uni qarang. Bularni endi toifasiga ajrata olmadik, Sanjarbek. Hali Ha, katta endi- kichinasiga. Mana, bundoq Xudo xohlasa. qaratsangiz mana kattalari bor, Xo'p. ichida maydalari bor. Kelishadi, ko'rishadi, tanlab yo'lida qilib beraveramiz. Xudo xolasa. Barakasini bersin. Zo'r. Mashalloh. Og'abek zo'r ukam. Mashina haydab bergin. Buni qarang. Ko'rsatdim buqalar. Buni Girifotni qarang, Girifotni uni. Buni yana bitta sherigi bor o'tgan safargidan qolgani. Yo'q-e? Ha, bu hozir tushdi. Aha. Bitta sherigi bor. Bundan 101 ta bor. 101 ta bormi? 101 ta bor. Voy voy. Ana mol. Mana bitta sharalilimiz ham kelgan ichida. Sharali orasida. Bir dona. To'xta, o'sha ikkala qo'ng'irni shunday yoqqa kirgizib oling. O'sha ovoringlar Dostonbek. Dostonbek, Ikkala qo'ng'iri. ikkita qo'ng'irni. Ikkala talg'irini ongina. Zo'r bo'lardi. Ikkita Oching targ'ilni. burchakni. Sohanizni oching. Xohlasanglar bir minut pauza ham qilib turaveraman. Pauza qilib turing. Bo'ldi. Mana shu yerdachi bitta Sanjarbek aka Aha. qaysidir ishli odamni hali kelolmaydi bu yoqqa aka. Ha, rosa vaqt tig'iz. Vaqt tig'iz yoki Aha. bitta musofir ishini bitiramiz. Bo'ldi, kelishdik. Bo'laveradimi? Bo'laveradi. Ikkita targ'il dadin gaplashamiz shunda. Aha. Menga u targ'il ham yomon yoqdi ikkalasi. Mana ikkita qo'ng'ir dadin gaplashamiz. Qarang, Sakrab tururlar. olmasa bo'ldi shu yerda. Sakramaydi, xudo xohlasa. Kim dedi ishi bitadi, xudo xohlasa savobga Xudo qilamiz. xohlasa baraka Duo topadi. qo'yishadi, ha, baraka Kim olsa topsin. ham baraka topadi. Kim olsa ham. Xudo xohlasa. Assalomu alaykum. Ikkita qo'ng'irni gaplashaylik. Bu bilan buni. Bilsa mana o'tgan safar ham, o'sha o'tgan yil ham 3 ta nimani ajratib съёмка qilganmiz. Bo'ldi Ko'kni. shunday. Bitta joyga ketgan. To'ppa to'g'ri. Oldilaridan bitta ko'rsatib qo'ying, Sanjarbek. Oldiga o'tgan qo'rqyapman. Kallalar. Kallalarni ko'rsatib qo'ying. Uni qarang, uni voki detski ekan bu. Buqami, buqa? Buqa ekan. Buqa. Sanjarbek Buqamisan buqa. ikkita qo'ng'ir. Bundoq qilaylik. Ayting. Bir kishi bir joyda olib qo'ya qolsin. Hammasinimi? Hammasini. Mayli, ayting. Endi bundoq qilamiz. Olib qochmaymiz, Sanjarbek. Hop. Hali 28 ham demaymiz dedi-yu. Ha. 30 ham demaymiz dedi-yu. Ikkala qo'ng'irga to'g'ri kelsa, 26 dan balans beraveradi. Ikkala talg'irga to'g'ri kelsa, 25 dan balans beraveradi. 50 52. Shunda 102 bo'ladi. Qo'yiq suyuqqa 100 ga berasizmi? Qo'yiq suyuqqa dangal birinchi telefon qilgan beriladi. 100 ga ketdi. Bitta o'zi uchun xulosa qilib Kim ko'raversin. olib qo'ysam maza qilsam, xudo xohlasa. Mana rubrikasi bilan nomerlar hammasi turibdi. Ko'rsatib qo'yavering hammasini. Tekis ketdi mana. Endi nima qilib chiqib ketamiz biz. Va bular bitta bitta o'tkazib beramiz, yigitlar. Nima dedinglar? Qaysi tomondan? O'rtadan o'tkazaylik. Mana shu O'rta yerdan yaxshi. solavering mana. Yorug'da. Sanjarbek, bularning soni общем 150 ta. 150 bosh, общий ga. 150 bosh. Ketdik, soni. to'xtat. Jay, jay. Jay, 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 jay. Ha, ketdi, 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 ketdi. O. Ana shunday. Sanjarbek, narxlarni aytib turaveramiz. Ye, aytavering. Ketaveradi. 20 milliondan. Hop. 20 dan buyog'i до конца kelib 100% tanlab olishi 29 milliongacha. 29 million so'm. Ha, bu qo'rada emas. Aha. Bu qo'ra Общий. до конца. 3 ta qo'radan. 3 ta qo'radan 150 tadan. Hozir videoni oxirigacha ko'ring, narx Ha, qo'ralarga. buni endi hali 18, 17 deb hech kimni vaqtini olish kerak yo'q. Unaqa pulga bu mol yo'q. Lekin 20 dan bizda bor, menda emas, bizda bor. Sababi men o'zim tirikchilik qilmayman-ku. To'g'ri. Buni orqasida nechta odam yotib mehnat qilyapti, urinyapti. To'ppa to'g'ri. 20 dan kelishib 29 gacha tanlab olishaveradi. Xudo xohlasa. Buqalarni sifati, состояния si, holati, turuvlariga o'zlaricha baho berishaveradi. Voy, mana qo'ng'ir nechi, nima edi? Greyfurt. Greyfurt sherigi bilan 47 ga ketaveradi. 42 ga? 47 ga. 47 ga. Sherigi bilan. Sherigi bilan, xudo Ha, xohlasa. agar undan arzonchiroq desa, erta 18,5 dan 21 gacha 100 ta bor. Bo'ldi. Unga ham kelishaversin, ha? Unga ham kelishaversin. Mana shu yoqqa sakrasak bo'laveradimi? Endi sakrasak bo'laveradi. Ketdik. Aylanib gapga javob ko'rsatib qo'yaylik-da, xudo xohlasa. Shch. Aka, keling. Assalomu alaykum. Sonlaringiz yaxshimi? Bormisiz? Qiydalbek, xonadonlar tinchmi? Kelyapsizmi aka? Oldingilar qanday bo'ldi? Baraka topdingizmi? Barakasini. Allohu akbar. Barakasini bersin. Voy jonivorlar, mazza qilib yotibdi bular, ha? Hammasi hayda. U tarafdagina sakrab o't. Aylantir. Ular qarang. Общем aka, 20 dan 29 gacha. 20 milliondan 29 million so'mgacha. Asosan mol nechi puldan, Bek? Endi bundoq narsa, Sanjarbek. O, Birinchi qo'ramizda 20 dan 25 gacha. Hop. Bu yoqda 24 dan 29 gacha. Ha, tushunarli. Bu ikkinchi, uchinchi qo'rada 24 million so'mdan 29 gacha. Ha, 29 million 30, so'mgacha. 32 desa ham arziydigan buqalar bor. Kelishadi, ko'rishadi, tanlab olishaveradi. Bo'ldi. Lekin unaqa demaymiz, yo'lida qilib beraveramiz. Xudo xohlasa. Bularni soni, sifati hammasini bir qator. Bu yoq oldidan bitta o'tib ko'rsating bu yoqda. O'taydi. Shuni o'ting. Ana shuni ko'rsating. Ey! Bak. Voy jonivorlar. Turishdi, qarang bular. Barakasini bersin. Aylantiringlar xohlagan tomonga. Sanjarbek aka, Labbay. bu qo'radan Aha. 20 ta tanlab olsa, bular уже katta mollar ekan, boquvga tayyor. Bular 20 tasini kelib bir 30, joyda 30 ta. tanlab olsa, 28,5 dan tanlab olaveradi. 30 ta tanlab olsa, Maydalashib o'tirilmaydi. Yana kelishib beriladi. yana kelishiladi. Yana kelishib beriladi. Доставка si butun O'zbekistonni Risk bo'ylab mana bitta Sanjarbek, olsangiz ham- anguslar ko'rsatib qo'ying. Mana shu tomonga qayrildim o'zim, asosan kattalar bu tomonga o'tib ketib qoldi. Kelib 28 полторашка ming. bular, подсос i yo'q bular ichida. Hammasi полторашка. Toshtarosi ham shu eng kichkinasi 280 kilo, balanti 350 kilo. Hurmatli ukalar, arzon ham moli bor, qimmat ham moli bor. 5 mingga ham фидборка bor, 70 mingga ham фидборка bor. Sanjarbek, Labbay. buqalarimizni 15 milliondan 29 milliongacha qo'yaverasiz. 15 milliondan 29 Ha, 15 milliondan ham buqa topib beraman. Kelaversin ha fermaga. Kelishaversin, ha. Bo'ldi. Любой порода sidan bor. Limuzin desa limuzini bor. Simental desa simentali bor. Angus To'ppa desa to'g'ri. angusi bor. Qizil angus desa qizilidan bor, любой dan bor. Hurmatli ukalar, o'shaning uchun Sanjarbek aka firmasiga kelsangiz, hamma ishingiz bitadi. Mol Aytganingizdek, olaman deb kelgani molsiz ketmaydi. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Xursand qilib, mehmonni Maqsad qilishib, sotish. jo'natib yuraveradi. Behijo'lab tomonidan Pulni molni bo'shatishimiz kerak, bosishimiz kerak. Vujingda aka bu yog'i, vujing. Bittalik katta buqalar sotilganlar chiqib ketdi hammasi ega egasi. Hammasi ketdimi? Hammasi ketdi. O, Dostonbek zo'r. Ana. Ana shunday. Hammasi. Mana. Mana shunday. O, ana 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 ana. Buni qarang. Bunaqa manzara kamdan kam bo'ladi. Ikkiga bo'linamiz. O. Yomon maza qildi. Rahmat sizlarga. Hammasi ko'rsatib qo'ying. Hurmatli ukalar, xullas mana shunaqa gaplar. Kelasiz, xohlagan tanlaysiz. Bir dona olsangiz ham O'zbekiston bo'ylab доставка sini Muammo yo'q. bergan akamiz mana shu bo'ladi. Birinchi bo'lib. Qilib berilaveradi. Agar 150 tani bir joyga olaman deb dangal aloqaga chiqqaniga Sanjarbek 25 million so'mdan meni bo'ynimda respublika bo'ylab olib beriladi. Yana o'tib beraman, kelishamiz. Qo'yuq suyuqqa hammasini 150 tasi. Mana shu yerdagina. Shu Mana yerdagina. shu. Mana shu ichida hammasi ketadi. Bitta hozir endi sonma-son bo'lsangiz, Sanjarbek, 90 ta полторашка, 90 ta полторашка. 40 ta подсос i bor. 40 ta подсос. 40 ta подсос. Hammasi bir joyda. Quyuq suyuqi. Ochiladi akam Tanlash oldilar. boshlandi lekin bu yoqda hozir. Bu akam oldin mol olgan. Shu baraka toping kelishyapti. Ha, yana kelishdi. Aytdim, hali videoni boshida nima dedim sizga? Olib olib ketganlar qo'shnisiga ham tavsiya qilib olib ketyapti, Xuddi shunday, ko'ryapsiz xuddi mana shu yerda. Sanjarbek aka, sizga rahmat. Sizga ham rahmat. Akalarimizga qaravering. Biz o'zimiz endi Buqalar bilan hammasi bittama-bitta tanishtiraverasiz. Xudo xohlasa. Mana, любой ni ko'rsatib qo'ying. Hozir biz o'zimiz qisqacha videolarimiz bor. Instagramga, TikTokka olishimiz kerak. Siz klientlarga qarab savdoyingiz qilavering. Biz sizga xalaqit bermaymiz, siz bizga xalaqit bermaysiz. Xudo xohlasa vaqtroq chiqaramiz. Ertaga ertalabdan akalarimiz yoki kechki payt Albatta, xudo xohlasa. uzoqdan kelgan ukalarimizga joyimiz bor. Sharoit bor, Choy namozxonlar bor. va tahoratxonalar bor. Bexijolat Xudo kelishib, xohlasa. choyimiz bor, oshimiz bor, bemalol. Birinchi o'rinda odamgarchilik. Albatta. Bu mol, pul hammasi topiladi. To'ppa Bir qator ko'rsataverasiz. Xudo xohlasa. Obunachilarimiz 15 milliondan 30 milliongacha pulni hisob kitob qilib, qaysi biriga cho'ntagiga to'g'ri kelsa kelishaveradi. Bo'ldi, rahmat. Shu Sanjarbek aka. состояние dagi shu narxda mol topib berishga bizda sharoit bor. Bo'ldi, rahmat. Hurmatli akalar, hammamiz shodonimizga Alloh baraka bersin. Hammamizga mana shunaqa buqalardan boqishlik nasib qilsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammaga rahmat, omon bo'linglar.